Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. Bugun sizlar bilan temir yo'ldan foydalanish ishlarini fanini, poyezdlar harakati grafigining ko'rsatkichlari mavzusida dars o'tamiz. Demak, mavzuyimizni rejasi bo'yicha 4 bo'limga bo'lingan. 1-bo'lim poyezdlar harakati grafigining son ko'rsatkichlari. 2-bo'limimizda poyezdlar harakat grafigining sifat ko'rsatkichlarini ko'rib chiqamiz. Va 3-bo'limda poyezdlar harakati grafigida poyezd og'irligi va uning tarkibidagi vagonlar sonini me'yorlash. Demak, 1-bo'limimizga o'tamiz. Poyezdlar harakati grafigining son ko'rsatkichlari. Poyezdlar harakati grafiklari tuzib olingandan so'ng uning son va sifat ko'rsatkichlari aniqlab olinadi. Grafikning son ko'rsatkichlari grafik bo'yicha ko'zda tutilgan yuk va poyezd ishlari hajmi belgilab beriladi. Grafik asosida har bir uchastka hamda butun temir yo'l uchun quyidagi son ko'rsatkichlari hisoblab chiqiladi. 1-chi son ko'rsatkichi yuklash. Vagon yoki tonnada beriladi. 2-chisi grafikda chizilgan poyezdlarning umumiy soni. Keyingi ko'rsatkichimiz tonna kilometr brutto. 4-chi ko'rsatkichimiz yuk va yo'lovchi poyezdlari harakati poyezd kilometrlari miqdorida. 5-chisi yo'natilgan yuk va yo'lovchi poyezdlarining umumiy soni. 6-chisi bir temir yo'ldan boshqa temir yo'lga poyezd va vagonlarning uzatish sonlari. Va yana bitta ko'rsatkichimiz hisobiy davrga uchastka va texnik stantsiyalardagi poyezd va lokomotivlarning soni. Mana bu jadvalda bizda yuklash vagonlar soni ko'rsatilgan. Bu yerda faqat vagonda berilgan. Xuddi shunaqa jadval tonnada berilishi ham mumkin. Keyingi ko'rsatkichimiz grafikda chizilgan poyezdlarning umumiy soni. Mana grafikimizda 10 tarafda berilgan bo'ladi. Nechta yo'lovchi poyezd, nechta yuk poyezdi va shu yuk poyezdlarining ichida nechta termo poyezdlar mavjudligi ko'rsatiladi. Keyingi ko'rsatkichimiz tonna kilometr brutto. Demak, poyezdimizning bosib o'tgan kilometrimizda qancha og'irlik bilan o'tishi haqida gap ketadi. Yuk va yo'lovchi poyezdlari harakati poyezd kilometrlari miqdori. Jadvalda ko'rib turganingizdek, 2 xil uchastkada yo'lovchi poyezdlarimiz soni tog' va juft yo'nalish bo'yicha berilgan. Demak, yuk poyezdlarimiz berilgan. Shu bilan birga umumiy shu uchastkalarimizda harakatlanadigan poyezdlar soni ko'rsatilgan. Vagonlar oqimi jadvalida, demak, bir temir yo'l yoki MTU'lardan boshqasiga beriladigan poyezd va vagonlar soni. Demak, mana qo'shni RJU'lardan qo'shni RJU'larga uzatiladigan vagonlar soni mana shu burchakda ko'rsatilgan. Kunlik hisobot davrlarida uchastka va texnik stantsiyalardagi poyezd va lokomotivlar soni. Mana soni ko'rsatilgan. Mana nechta son, nechta poyezd ma'lum bir davr ichida o'tayotgani ko'rsatib berilgan. Mana ko'rib turibsizlar, tog', juft yo'nalishlari bo'yicha nechta poyezd ketayotganini shunga qarab aniqlashtirsak bo'ladi. Endi 2-chi bo'limga o'tamiz. Poyezdlar harakati grafigining sifat ko'rsatkichlari. Sifat ko'rsatkichlari poyezdlar harakat grafigining sifatli tomonlarini belgilab beradi. Grafik asosida har bir uchastka hamda butun temir yo'llar uchun quyidagi sifat ko'rsatkichlari hisoblanadi. Demak, ko'rib turganingizdek, sifat ko'rsatkichiga texnik uchastka va marshrut tezliklar kiradi. Keyingisi tezlik koeffitsientlari kiradi. Undan keyin lokomotivlarning o'rtacha sutkalik bosib o'tgan masofasi kiradi.
Yana keyingi ko'rsatkich yuk poyezdlarining o'rtacha og'irligi va tarkibi. Va yana bitta ko'rsatkich tranzit yuk poyezdlarining uchastka hamda saralash stantsiyalarida o'rtacha turish vaqtlari. Demak, texnik tezlikni aniqlash uchun oldin mana qo'shimcha jadval tuzib olishimiz kerak. Demak, qaysi poyez qaysi vaqtda stantsiyadan chiqib, qaysi vaqtda qo'shni stantsiyaga yetib borganligi vaqtini aniqlab turib, yurish vaqti, to'xtash vaqtlari, harakatdagi bo'lgan vaqtlari, shu poyezni bosib o'tgan masofasini hammasini aniqlagan holatda shu quyidagi formula bo'yicha aniqlanadi. Demak, texnik tezligimiz masofamizni harakatdagi vaqtga bo'lsak, shunda bizning texnik tezligimiz kelib chiqadi. Uchastka tezligimiz. Uchastka tezligimiz xuddi shu ko'rinishda, faqat masofani endi yo'lda yurish vaqtiga bo'lamiz. Demak, yo'lda yurish vaqtimizga poyezdlarni tezlashish, sekinlashish va oraliq stantsiyalarda turib qolish vaqtlari ham kiradi. Demak, uchastka tezligi mana shu tarzda aniqlanadi. Tezlik koeffitsienti, demak, bu uchastka tezligining texnik tezlikka nisbati bo'ladi. Demak, qanchalik bu koeffitsientimiz 1 ga yaqinlashsa, shunchalik bizani ishimiz to'g'ri bo'lgan bo'ladi. Demak, shunchalik biz grafikda poyezdlarni to'g'ri joylashtirganmiz. Demak, uchastka tezligi texnik tezlikka intilayotgan bo'ladi. Lokomotivlarning o'rtacha sutkali bosib o'tgan masofasi lokomotivning o'rtacha sutkali bosib o'tgan yo'li deb ataladi va u quyidagi formula orqali aniqlanadi. Mana formulani ko'rib turganingizdek, mana shu ko'rinishda formula bo'ladi. Bu grafikda esa tranzit yuk poyezdlarining uchastka hamda saralash stantsiyalarida o'rtacha turish vaqtlari. Mana ko'rib turganingizdek, mana men bu chizig'imiz shu bizani uchastka stantsiyada va poyezdimiz turib qolgan vaqti. Mana bu yoqda ham mana men bu chiziq o'sha turgan vaqtini belgilab beradi. Grafikdan bemalol hisoblab chiqarsak bo'ladi. Yana bitta ko'rsatkichimiz lokomotiv to'liq aylanmasi. Demak, to'liq aylanmasi quyidagi formula orqali aniqlanadi. Tortuv yelkasi bo'lamiz uchastka tezligiga, endi bunga qo'shamiz asosiy depoda poyezdlarning turib qolish vaqti va bunga yana qo'shamiz aylanma depoda poyezdlarning turib qolish vaqtini. Demak, asosiy depoda turib qolish vaqtini eng kami 1,5 soat deb qabul qilganmiz. Aylanma depoda turib qolish vaqti formula orqali aniqlanadi. Demak, aylanma depoda turib qolish vaqti quyidagi formula orqali aniqlanadi. Aylanish depo stantsiyasida lokomotivlarning o'rtacha turish vaqtini aniqlash uchun quyidagi ko'rinishdagi jadval tuziladi. Demak, ko'rib turganingizdek, bu jadvalda stantsiyamizga poyezdni kelgan poyezd raqami hamda kelgan vaqti beriladi. Hamda shu stantsiyaning o'zidan chiqib ketayotgan poyezdning raqami va chiqib ketayotgan vaqti beriladi. Shunda kamida 1,5 soat bo'ladigan bo'lsa, mana bir-biri bilan biriktirganimizda shu umumiy jami kutib turish vaqti yig'indisi chiqadi. Shu vaqt orqali aylanma depoda turib qolgan o'rtacha vaqtni hisoblab chiqarsak bo'ladi. Va oxirgi 3-chi savolimiz, poyezdlar harakati grafikida poyezd og'irligi va uning tarkibidagi vagonlar sonini me'yorlash. Yuk poyezdlarining o'rtacha og'irligi hamda tarkibini ushbu formula bo'yicha aniqlasa bo'ladi. Demak, poyezd og'irligi mana shu ko'rinishda va vagon tarkibining soni mana shundan iborat ekan. Ko'rib turganingizdek, bunchalik qiyin mavzu emas ekan. Demak, shuning bilan bugungi ma'ruzamiz yakuniga yetdi. Endi nazorat savollariga o'tamiz.
Demak, birinchi savol. Poyezdlar harakati grafikining son ko'rsatkichlari. Ikkinchi savol. Poyezdlar harakati grafikining sifat ko'rsatkichlari. Uchinchi savol. Poyezdlar harakati grafikida poyezd og'irligi va uning tarkibidagi vagonlar sonini me'yorlash haqida gapirib bering. To'rtinchi savol. Aylanish depo stansiyasida lokomotivlarning o'rtacha turish vaqti formulasi. Beshinchi savol. Yuk poyezdining o'rtacha og'irligini topish formulasi. Shuning bilan bugungi ma'ruzamiz yakuniga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.